Bizda ometamiz, birinchi mehmonimiz bilan qiziqarli va foydali bo'lgan suhbatni amalga oshirdik. Ana endi studiyamizga ikkinchi mehmonimizni taklif etishimiz kerak. Mehmonimiz kim ekanligini bilasizmi? Kim bo'lsa ham qiziqarli. Bu ovoz O'zbekistonda bitta JSPK yozdi. Qarsanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Marhamat. Mehmonimiz bo'lasiz. Ovoz qarang. Qanaqangi bir jarangdor, buni ajratib olmaslikni umuman iloji yo'q. Aizlar, biz studiyamizga ikkinchi mehmonni taklif etdik. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist va Qoraqalpog'iston xalq artisti, opera san'atining mashhur vakili Jeni Isbek Piyaz bilan birgalikda suhbat quramiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Tong xayrli bo'lsin. O, ertalabdan ovoz açış hem cüze hem kıyım var. Ustası gibi farkı yok, doğru mu? Ya, ovoz bosa açış gereği değil mi? Yok, ovoz ustada kopçilik işleşi yaptı bana hazır. Vakal bilen ders veri uç insanlarımız cüze hem kop. Faydası yok değil mi? Bor ovoz bosa... Yani tuğma buluş gereği. Ha, tuğma buluş gereği. Şimdi, kazanda boruyu çömüşke çıkart dedi yo. O, şu dakika. Tabii, o şey, Allah tarafından verilgen... Ovoz bo'lsa, barimiz chiqadi. Endi biz yaxshi bilamiz, opera jiddiy. Lekin Jeni Isbek Piyazov juda ham bir quvnoq va yumorga boy inson. Yana oilangizda siz kabi mana shunday bir hazilkash insonlar bormi? Har holda quvnoq insonlarni atrofida aniq kulguga oshno insonlar bo'lishi kerak. Albatta, bizning uyda hamma nima deydi? Xursandchilikda bir-biri bilan hazil qilib, birinchi navbatda mana dadamın dadası Zinel Piyazov. Onlar aktör ediler. Şu bilan bir gelikte o şey tankada oynayan Şamuratlar var ediyor. Onlar biz hoşnumuz edi. Ama su kurgu, oyun kurgu okulup, geplaşıp oturken de bağırıp eşit oturardık. Ama ben dadamam o düşünaka hazlige yakın, hamişe şu kulüp yürüyüşe hareket kıladı. Hiç kimden köngüle getirmezdik ya. Biz geyen o düşünürse yetip gelgen, endi Toshkentga eng birinchi marotaba kelgan paytlarimda hazil qilmasdan jiddiy yurardim. Chunki odamlarni yaxshi o'rganib olishingiz kerak edi. O'rganib olish kerak. Chunki bir tarafidan bizni hazillarimiz juda ham qo'poldi. Aniq dangal-dangal. Shuning uchun ko'pchilik xafa bo'lib qolishardi. Masalan, kimlar xafa bo'lib qolgan? Endi men yotoqxonada yotardim. O'sha paytda ko'pincha shu vodiy taraflar juda ham mayin yumshoq gapirarkan da, endi toshkentliklar yotoqxonada turmaydi. Vodiy taraflar ko'pincha xafa bo'lib qolardi. Nimaga unaqa deyapsan deb qolardi. O'zi hazil qilib boshlaydi-da, keyin asvet qilsam, ular nima qilardi? Xafa bo'lishadi. Shuning uchun keyinroq qog'ozga o'rab, yumshoqroq qilib, hazil qilib, o'zbek tilini ham boyitib kelgan paytlarim juda qiynalganman. O'zbek tilini gapirishga hamma narsani tushunaman, gapirishni xohlayman, lekin tushuntirib berolmayman. Tilim sinishi qiyin bo'lganda. To'g'ri. Jeni Isbek Piyazov juda ham hazilkash inson, buni yaqindan tanigan insonlar bilishadi, garchi u har doim jiddiy obrazda ko'rinsalar ham ancha-muncha qiziqchini ortda qoldirishlari mumkin va hattoki mana hozir aytayaptilar o'sha qattiq hazil. Qattiq hazilni ham hammasini to'g'ridan to'g'ri. To'g'ri ko'taradigan va aytadigan inson. Biz ham sizga hozir qisman hazil qilishga harakat qilamiz, umid qilamizki to'g'ri qabul qilasiz. Maslahat bermayman. Yo'q. Shaxsan men har qanday hazilni ko'tara olaman. Bemalol hazil qilishingiz mumkin. Orasida baribir haqiqatlarni ham aytish kerak-da. Baribir hazil tagida ham qandaydir ma'noda baribir chin ham bo'ladi-da. Nima yangilik? Qachon yangi qo'shiq premyerasi bo'ladi? Degan savollarni bermaymiz. Chunki biz eskisini bilmaymiz. Jeni Isbek Piyazov bu borada birinchilar qatorida boshlab bergan insonlardan, operachilar orasida birinchi konsert bergan, birinchi klip suratga olgan. Har doim so'rayman deymanda, nima uchun o'z operachilarni o'sha o'zlarini mualliflik ariyalari yoki qo'shiqlari bo'lmaydi? Mualliflik ariyalar endi operadan bo'ladi. Operani katta kompozitorlar yozadi. Uning uchun kompozitor bo'lish uchun o'sha orkestrda 80 ta odam o'tirgan bo'lsa, har bittasini instrumentini bilish kerak. Shu bilan birgalikda xor, uni yonida keyin har bitta solistni ovoz diapazoni
bas bariton, tenor, soprano, mezzo-soprano, alt, har bittasiga yozib bilish kerak. U hammadan ustun bo'lish kerak. Kompozitor. A kompozitor hamma narsani yozib bo'lgandan keyin ijrochilarga beradi. Bizlarga beradi. Biz uni ijro qilamiz. Hozirgi kunda yaxshi operalarimiz yozilyapti. Lekin taniqli bo'lib ketmayapti-da. Shunaqa bo'lib ketmayapti. Bunga sabab nima ekan? Balkim osha insonlarni hozirgi kundagi estrada yo'nalishini ko'p eshitganligi bo'yicha. Yoki bo'lmasam quloq bizni quloqimiz osha katta ovozga o'rganib qolganligi sababmi? Mana masalan olimlar isbotlagan 18-19 asrlarda bizani quloqlar eshitadigani o'rtacha 320 mi 330 mi gertsik bo'lgan oldin. U osha gertsikda suv ham suv bor, oddiy suv o'zini tabiiyligini yo'qotmagan. O'zini saqlab turgan. Osha musiqada. Hozirgi kunda katta-katta kolonkalar qo'yilyapti, naushniklarda eshityapmiz. Ular 460-470 gertsik bo'lyapti. Osha oddiy hozirgi kundagi musiqani qo'ysangiz, suvni o'ziga tabiiy holati yo'qolib, o'zini anaqa yomon xususiyatini yomon tarafga o'zgartirayotgan ekan. Biz endi insonlarni 80 mi 90%imiz suvdan iborat. Shuning uchun hozirgi kundagi qo'shiqlarni men o'ylardimki, ko'p eshitavermanglar, chunki jahldor bo'lib qolyapti-da odamlar. To'g'ri, buni odam organizmiga, asab tizimiga hozirgi qo'shiqlarning ta'siri bor. O'zi aslida mana boshqacharoq sizning gapingizni to'ldirib aytadigan bo'lsak, opera san'atining muxlislari aslida bizda biroz kamroq baribir. Yo'q demayman, bor, konsertlarda ko'ramiz. Ochiq osmon ostida bir qancha operachilarini gala konsertlari bo'lib o'tdi. Muxlislar hammasi haligi bir ziyoli, musiqani tushunadigan insonlarni mehmon bo'lganlarni ko'rganmiz. Garchi siz chipta bermasangiz ham biz ham borganmiz-da. Aslida Yevropada, ayniqsa Italiyada buni muxlislari juda ham ko'p. Bizda hattoki mana endi yaxshi kunlariga ham operachilarni taklif qilishyapti. Undan avval taklif qilishmasdi. Bu borada Jenisbek ham birinchilar qatorida. Nima uchun mana shunday bir auditoriyada opera yo'lini tanlagansiz? Masalan, siz biznes uchun boshqa estradada muxlislar ko'payishi uchun bemalol boshqa yengil-yelpi qo'shiqlarni ijro etishingiz mumkin edi. Yengil-yelpi men juda ham ko'p kuylagan. 2-chi sinfimdan o'sha xizmatlarga chiqib boshladim. Va men ko'rmagan o'sha to'y qolmadi, men ko'rmagan konsert qolmadi. Juda ham charchadim, chunki bu yo'lda juda ham o'sib yorib chiqish juda ham qiyin masalada. Keyin o'tta ovoz bo'ladi, talant bo'ladi, lekin moliyaviy tarafdan bo'lmasa qiyinroq masalan. Keyin ovoz o'zgar boshlagandan keyin shu ustozimizni yo'li bilan mana shu yo'ldan yursang yaxshi bo'ladi. Dunyo sahnasiga chiqasan deganidan keyin men shu yo'lga tushdim va hamma qiyinchiliklarga rozi bo'lib shu yo'ldan borishga harakat qildim va ko'rayapsiz hozir ancha yaxshi natijaga erishyapmiz va erishishda davom etamiz. Estrada yo'nalishi u ma'lumki agar haqiqiy bo'ladigan bo'lsa u ham katta janr. Haqiqiy bo'ladigan bo'lsa. Lekin operachalik emas. Italiyada juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishildi, katta chiqishlari bo'ldi, g'olibliklar qo'lga kiritildi. Hozir haqiqatlarni ko'pini gapirmadilar. Italiyada o'sha qo'g'on bo'lganliklari yoki umuman Italiya operachilari hammasi yig'ilib turib, Jenisbekni yurtiga haydab olishganini ham ko'pchilik bilmaydi-da. Men bilaman bu narsani. Dushmanni keragi yo'q. Nima uchun shunaqa bo'lganini so'ramizmi? Siz ham hozir shu narsalarni aytmayapsiz-da. Nima uchun shunaqa bo'lganini so'rang. Chunki Jenisbek operani vatani hisoblangan italiyaliklardan ko'ra birinchi o'rinlarini ko'proq qo'lga kiritib yubordi. To'g'rimi? Shunaqasi ham bo'ldi-ku baribir. Albatta, endi siz ishlab turibsiz. Siz noningizni yarim qiladigan bo'lsa kimdir tashqaridan kelib, siz ham harakat qilasiz. Mana masalan, hozir men Sardorning o'rniga shu yerga o'tirsam,
yurda. Sizni haydab chiqaradi. Videoshik bo'laman desam, sizga yoqadi, to'g'rimi? Menga yoqadi. Lekin bunga yoqmaydi. Shohruxxon, Ozodbek Nazarbekov, Shohjahon Jo'rayev, Bunyodbek Saidov. Siz bular bilan juda ham bir chiroyli duetlarni ijro etib, muxlislarni ko'nglidan joy oldingiz. Sanaydigan bo'lsak, juda ham ko'p. Lekin negadir mana shu ro'yxatlarni orasida ayol san'atkorlar juda ham kam uchraydi. Deylik, Jenisbek Munisa, Jenisbek Rayhon, Jenisbek Ziyoda. Qaysi biri sizga ko'proq yoqyapti? Yoqqanda, xudo xolasa biz mana shu nima deydi, konsert dasturlari boshlangan paytda men o'ylaymanki, hozirgi kunda Rayhon bilan duet qilish niyatda va planimizda bor. Lekin qaysi mavzudaligini bilmaymiz. Rayhonning o'zi ham bunga qiziqish bildirgan. Ziyodani o'ylab ko'rish kerak. Ziyodani masalan hamisha xizmatlarda birga yuramiz. Yaxshi tema topish kerakdi, shunga qo'shiq yozilsa, shunda juda ham chiroyli bo'ladi. Umid qilamizki, mana shu duetlar amalga oshiriladi. O'zi konsertni fayzi ham mana shunday bo'lyapti. Oxirgi paytlarda sizni konsertlaringizda barcha aktyorlar ham chiqib opera aytgisi kelyapti-da, qo'ldan kelsa, kelmasa baribir qiziqdi uni tomosha qilish. Endi uni xalqqa yaqin qilish, mana opera san'atini xalqqa yaqin qilish uchun ham xuddi shu yo'lni tanladik. To'g'ri. Chunki 2007-2008-yillari men o'qishga kirgan paytimda mana viloyatlarga konsertga borardik O'zbek yoshlar ansambli bilan. Unda chiqib, "Musiqasi bor edi" desam hamma "Oo" dedi. Juda ham g'alati bo'lardi. Lekin oxiriga borgan paytda "Jon" deb cho'zib bersam hamma "Oo" deb qarsakchalardi. Hozirgi kunga qarasangiz bordi siz yaxshi kutib olishyapti. Bitta opera ishlar ekanmizda deyapti. O'sha paytda opera nimaligini ko'pchilik bilmasdi. To'g'ri. Hozirgi kunda qattiq rivojlanib ketdi. Shuning uchun bu yo'nalishni xuddi shu yo'l bilan olib kirganimiz, shou yo'nalish bilan olib kirganimiz bizning yutug'imiz. Ikkinchi tarafi, mana Yevropa mamlakatlari deymiz u, lekin hozirgi kunlarda Yevropa mamlakatlarida ham opera san'atini shou bilan kirgizyapti. Men buni osmondan olganim yo'q. Mana masalan Pavarotti, Jose Carreras, yo bo'lmasam Erwin Schrottmi yo boshqasimi, hammasi hozirgi kunda konsert beradigan bo'lsa, shou yo'nalishda konsert beradi. Chunki oddiy o'sha klassik yo'nalishdagi konsertga tomoshabinlarni kirishi juda ham qiyin bo'lyapti. Bugun sizni tashrifingizni inobatga olib, do'stingiz sizga ajoyib shartlarni tayyorlab qo'yganlar. Xo'p, Jenisbek Piyazov san'atxonni hozir bu yerga taklif qilamiz. Ringga taklif qilamiz. Battle o'tkazamiz. Qiziqarli shart bor. Kim chiroyli bajarishga? Kelishdik. Yutqizishlari aniq edi sizga. Kim yutsa, o'sha odamdan qo'shiq eshitamiz. Kelishdikmi? Bo'ldi. Hozir bir taklif. Xo'sh, hurmatli bolajonlar, studiyaga do'stga kirib keldi. Bu men hozir o'qituvchilik qilaman degani emas. Bunda shunchaki bir shart bajaramiz. Ikkalovingizga ko'zingizni bog'lash uchun niqob beriladi. Qora niqob bu sizga. Bu sizga. Ko'z hech narsani ko'rmasligi kerak-da. Xo'p. Hech narsani. Do'stkani ikkiga bo'lamiz va sizlar esa men aytgan narsalarni suratini ko'zingiz ko'rmagan holatda chizib berishingiz kerak. Oho. Ko'zim ko'rsa ham yaxshi chiza olmayman. Qani bir ko'raylikchi, rasmlik mahoratingiz qanaqa ekan? Mayli, kelishdik. Tekshirib ko'ramiz-da bir. Ko'ramiz kim g'olib bo'ladi. G'olib bo'lgandan bitta qo'shiq eshitamiz. Siz g'olib bo'lar ekansiz. Yo'q. Bizda faqat raqs tutsam. Kelishdikmi? Kelishdik, qarang. Keringlar. Aha. Faqat men hozir o'rtasidan bo'lib beraman hozir. Yaxshilab o'lchab o'lchab qo'yilgan mana. Tanish bilishchilik ketmaydi. Mana bu chegara chizig'i. Bu yoqqa qo'shninikiga o'tish mumkin emas. Bu sizga. Bu Jenisbekka. Demak, ko'zlarni bog'laymiz. Umuman ko'rish kerak emas-da. Voy-do. Men o'zim sal Jenisbek rom o'ynashni yaxshi ko'radigan inson. Hozir qarang. Ko'rim, sizda ikkiga buklashingiz kerak, voy. Mundaymi? Voy. Ikkiga
Muhtasa görmeyeyim. Oldu mu? Benim şey. Demek, öz joyingizga kelib olasiz. Mumkin. Mana mana shu yerdan boshlaysiz. Belgilab olindi. Hop, demak tayyor bo'lsanglar boshladik. Birinchisi olma. İkincisi ise xohlagan avtomobilingizning suratini sizib berishingiz mumkin. Uchinchisi skripka. Skripka chizamiz. Sanatxon, ko'zlaringiz katta-katta ochib o'xshaydi. Namchi bu chiroyli bo'lyapti olma. Hop. Yaproq. Aha, bo'ldi. Keyingisi maşina. Oo, maşina mana. Maşina. Qanaqa brend bo'lsa ham maşina bo'lishi kerak. Brendni bilmayman, xullas. Chiroyli maşina tizim bor. Xullas. Xo'sh, keyingisi skripka. Oho. Xo'sh. Bunaqasiga bunaqaroq kattaroq bo'lardi. Aha. Bunaqasi kelib, bunaqasi kelib. Qatki keldim men. O, juda ham chiroyli Jean-Spik Piazza. O, keyingisi Mona Lisa. Hozir. Men tomonda bo'sh joy qoldimi? Bor, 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 San'atxon. Mana shu tomondan? Ha, maydonning yarmiga ham kelmadingiz hali. Xo'sh, Mona Lisa'mi? Mona Lisa. Sochi, mana sochi. Men Jean-Spik Piazza demadim, Mona Lisa dedim. Xo'sh. Bo'ldi mi oxirgi yetdi? Ko'zi qani buni Mona Lisa'ni? Mana mana qo'li qattiydi, qattiydi qo'li. Aha. Chiroyli, chiroyli chizyapsiz lekin. Yaqinlashsangiz, u shuncha chiroyli. Ha, yaqin. Tez o'tib ketsa chiroyli. Xo'p. Bolalar o'yinchog'i, xohlagan. Bolalar o'yinchog'ingiz, xohlagan. Bolalar o'yinchog'i. Nima bu? Nima? Kubik. Kubik. Xo'p, san'atxon, siznikini ko'rmayapmiz. Koptokchida qoldim. Koptok, xo'p, juda ham yaxshi. Qulayroq. Aha. Munisa Rizayeva. Ularni ta'riflashga til ojiz. Chizishga qo'l ojiz. Tillarni katta qilamiz. Buni operatsiya qilgan variant yo'q. Yo'q, o'z asl holatlari kerak. Sochni. Buni kattaroq qilamiz. Xo'p. Og'zi qil. Bilmayman. Qatta edi endi. Yomon bo'lmadi lekin. Quloq, quloq xuddi. Bo'ylarini ham qiling, bo'ylari. Bo'ylari, bo'ylari. Oyoqlari, oyoqlari, qo'llari qani? Aha. Noq qiling. Aha. Xo'p, bu boshqa gap. Bu boshqa gap. Aha. Xo'p, oxirgisi. O'zingizlar aytinglar, nimani chizamiz? Oxirgi variant o'zingizlarda. Yo'qmi? Men aytaman. Omon-omon deb yozsak-chi? Yo'q, mushuk chizamiz. Iya, Sardor. Mushuk, mushuk, mushuk. Qarab turing, hali bir-bir qilaman. Shoshmay turing. Shoshmay turing siz. U mushuk qanaqa bo'ladi? Qora mushuk bo'ladi-ku. Ha. Qora mushuk oldingizdan o'tib ketsa 7 qadam orqa yurasizmi jensaga? Yo'q. Yurishmi? U yuran. Yeni ko'rib qoldim deydi. Qulog'i. Og'zi. Qo'li ham. Oyog'i. 4. 4 ta oyog'i bo'ldimi? Dumi qatti. Aha. Dumi mana. Aha. Qora dedingizmi? Xullas bo'yi. Qora mushuk bo'yamadingiz, oq mushuk bo'lib qoldi sizga. Yensaki. Yo, qatti demayman men. Xullas. Qatlani deb bo'yadim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana endi niqoblarni yechamiz. Hayrat, yorug'likka yetmaydi-ya. Qani ko'ramiz endi. San'at asarlarini ko'ramiz. Marhamat, sizlar men joyimga o'tib olasizlar. Flomasterlarni beramiz. Uyga olib ketib qolish yo'q. Yo'q. Tushunaman, bolalar maktab bozorini qilish kerak. Lekin bu beramiz niqoblarni ham. Xo'p, ana endi bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Bu Jean-Spik Piazov chizgan asarlar, bu esa San'atxon tomonidan chizilgan asarlar. Qaysi biri o'zingizlarga yoqdi? Menga Jean-Spikni skripkasi yoqdi. Skripka, mana bu skripka. Nimaga sizlar tarafda skripkaning yarim tarafi bo'lmaydi? Ammo avtomobilni qarang. Buni hozir menimcha tashqarida sizni kutib turibdi bu avtomobil. Bu ana Tesla-yu. Ha, Tesla-mi? Xo'sh, olma yomon emas, olma yomon emas. Kechirasiz, mana bu nima edi? Mona Lisa. Ha, Mona Lisa. Shunchaki bo'yim bilan bosh boshqa joyda. Biz buni bir-biriga ulab qo'yamiz.
Qo'yib borgan bo'ldi. Leonardo da Vinci'nin eng qimmatga sotilgan buyuk asari. Ko'rib turganingizda Jenis Bek. Mushukmi? Ana endi san'atkorni Mona Lizalariga qarab qo'yamiz. Nimaga avariya bo'lganmi bu Mona Liza? Yo'q, plastik jarrohlik degan. Plastik jarrohlik. Menga shaxsan eng yoqqani san'atkorning chizgan Munisa Rizayeva. Yo'q, gap yo'q. Mana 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 mana. Bu ne seyde? Jenis Bek piyazlıkla Munisa Rizayevalar. Numara bu yüz kane bu yerde. Saç bilen yok. Tasavvur qilasiz. Ana lab ko'rdingizmi? Lab katta. Nimaga unaqa? Botox qilib olgan. Ha, shunaqa. Quloqni ko'rdingizmi? Quloq. Quloq ham katta. Sizda quloq yo'q ekan buni. Menda quloq. Quloqsiz qizman deb. Qora mushuk esa. Bu nima bu? Toshbaqami bu qora mushuk? Yo'q endi. O'zingiz ham bir sinab ko'rsak bo'lar ekan. Yo'q, men shunchaki hozir ko'rib mazza qilyapman. Nima bo'lganda ham kimga g'oliblikni beramiz san'atkor? Endi mehmonimizning hurmatlari bor. Yo'q, hurmatda ham emas gap. Haqiqatdan mana Mona Liza bilan bilasizmi? Munisa Rizayeva o'xshadi-da. Bilasizmi? Gapingizni bo'laman, Sardor, baribir bu insonda yumorlik kuchli. Yumorga boy inson, shuning uchun ham chizgan rasmlarida o'sha insonni yuziga tabassum ulasha oladi. Demak, biz mamnuniyat bilan Jenis Bek Piyazovni g'olib deb e'lon qilamiz. Mana bu qarsanglar sizga. Mana bu qarsanglar sizga. Pastroq, pastroq. Mana bu qarsanglar sizga. Ana endi sizni omon-omon sahnasiga taklif etamiz va qaysi qo'shiqni eshitamiz? O'sha? Siz bilgandingiz. O'sha men bilgan. O'sha damlar, o'sha damlar. O'sha damlar, o'sha damlar. Jenis Bek Piyazov omon-omon sahnasida kuylaydi. Qani marhamat. Qani marhamat.